Assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan 56-darsimizni ham boshlaymiz. 56-darsimizda 56-biletni test savollarini ketma-ket bo'yicha ko'rib chiqamiz. Boshlaymiz. 56-biletni birinchi savolga qaraymiz. Yonilg'i quyish joyidan yo'lga chiqish chorraha hisoblanadimi deyapti. Oddiy tushuntiraman. Demak, zapravkani yo'lga tutashgan qismi Zapravkaning ko'chasini yo'lga tutashgan qismi chorraha hisoblanadi deyapti. U joylar hammasi yondosh hudud deyiladi. Ulangan qismi chorraha hisoblanmaydi, yo'lga ulangan qismi va chorrahadagi tartib qoida ham u joyda umuman ishlamaydi. Demak, yonilg'i quyish joyidan chiqish chorraha hisoblanmaydi va chorrahadagi tartib qoida ishlamaydi. Yondosh hududdan chiqayotganlar har doim yo'lni kesib o'tgan asosiy yo'ldan harakatlanayotganligi yo'l berishga majbur. Hisoblanmaydi degan birinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Juda ham oson savol ekan. Qaysi belgi mehmonxonani bildiradi deyapti? 3-chi variantni belgilaymiz. Ana shu mehmonxonani bildiruvchi belgi. Birinchisi shifoxona, keyingisi ovqatlanish mumkin joy bildiradi. Bu 3-uncisi aytib o'tdi mehmonxona, 4-uncisi kemping, 5-uncisi bo'lsa dam olish joyi. Demak, 3-chi variantimiz mehmonxonani bildirar ekan. O'shanda 3-chi variantni tanlaymiz. Keyingi savolga qaraymiz. Bu belgilarning ta'siri qaysi transport vositalariga tatbiq etiladi? Ya'ni bu ikkita belgi kimlar uchun demoqchi? Bu belgining tagida, buyuruvchi belgining tagida qo'shimcha belgi qo'yibdi. Bu qo'shimcha belgimiz yengil avtomobillarni ko'rsatadi va ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnagacha bo'lgan kichkina yuk avtomobillarini ko'rsatuvchi belgi bu. Aynan shu chorrahada qo'yiladigan bo'lsa, chorrahaga kelgan yengil avtomobillarning hammasi 3,5 tonnagacha bo'lgan kichkina yuk avtomobillari hammasi o'ngga harakatlanishni buyuradi. Qolganlar xohlagan tomonga harakatlanishi mumkin. Bu ikkita belgi qolganlarga tegishli emas. Faqat yengil avtomobillar va kichkina 3,5 tonnagacha bo'lgan yuk avtomobillariga tegishli ekan. Ana shuni bildirar ekan. Endi shuni qidiramiz variantda. 3-uncisiga. Yengil avtomobillarga va ruxsat etilgan to'liq vazni 3,5 tonnadan kam yoki teng bo'lgan yuk avtomobillariga tegishli ekan. 3-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Chorrahani oxir bo'lib kesib o'tadi. Kim chorrahani oxir o'tadi deyapti? O'ng qo'l qoida ishlagan chorrah. Belgi svetoforda yo'q. O'ng tomon bo'sh bo'lgan qizil avtomobil birinchi chorrahaga kiradi. Chapga burilmoqchi ekan, favorit yo'q qopti. O'rta chiq to'xtaydi. Qarama-qarshi kelayotganligi yo'l berish uchun. Qarama-qarshi kelayotgan ko'k avtomobil yurmoqchi edi. Buni ham o'ng qo'lida yashil bor. O'ng qo'l qoida bo'yicha bu ham to'xtab, o'ng tomonidagi yashil yo'l beradi. Eng birinchi navbatda chorrahadan chiqib ketadigani yashil avtomobil. Yashil chiqib ketgandan keyin o'ng qo'l bo'shaydi ko'kini. Demak, chorrahaning ikkinchi ko'k avtomobili kesib o'tadi. Oxirida o'rtada turgan qizil avtomobil chorrahadan chiqib ketar ekan. Birinchi kesib o'tdi yashil, ikkinchi kesib o'tdi ko'k, uchinchi kesib o'tdi qizil avtomobil. Endi savolni oxirgini so'radim. Oxiri qizil avtomobil degan variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Qizil avtomobil chorrahaga o'ng qo'l bo'sh bo'lib birinchi kirgani bilan birinchi hisoblanmaydi. Kim chiqib ketsa birinchi, o'sha birinchi hisoblanadi. Birinchi chiqib ketgani uchun yashil, u birinchi hisoblanadi. Qizil oxiri chiqib ketadi. Ana shuning uchun qizil avtomobil oxirgi hisoblanadi. Demak, chiqib ketishi hisoblanadi. Demak, oxiri chiqib ketyapti qizil avtomobil. Shunda birinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. Qizil avtomobil chorrahani kesib o'tadi. Qizil avtomobil to'g'ridan kelyapti, o'ngga burilmoqchi. Yashil avtomobil chapga burilmoqchi. Chorrahada svetoforlar qo'yilgan. Imtiyoz belgisi ham bor. Imtiyoz belgisi bo'lsa ham imtiyoz belgisiga qaralmaydi. Faqat svetoforni ishorasi bo'yicha yurasiz. Chorrahada ko'rasizlar, chapga burilmoqchi bo'lgan avtomobil 5-10 ta mashina o'rta chiqib to'xtaydi, 5-10 ta mashina qarama-qarshi o'tkazib yuboradi, to'g'ri yuradimi, o'ngga. Keyin o'rtadagi mashina buriladi. Xuddi shu qoida ishlaydi. Yashil chiqib to'xtaydi, qizil o'tkazib yuboradi, keyin yashil o'zi yuradi. Demak, qizil avtomobil chorrahani nechinchi kesib o'tadi desa, qizil avtomobil chorrahani birinchi kesib o'tadi degan variantimiz ana shuning uchun to'g'ri javob bo'ldi. Keyingisi, shaharlararo qatnaydigan avtobusni haydovchisiga aholi punktlaridan tashqarida tezlikni 80 km/soatdan oshirishga ruxsat etiladimi deyapti. Shaharma shahar yurib odam tashiydigan avtobuslar bor. Ana shular tashqariga chiqdi, odam tashiyapti, shahar tashqarisiga chiqib yuryapti.
En yukarı tezligi ularga 90 geçe ruhsat verilgan. Savolda 80'da aşırışı mümkün mü deyapti? Aşırışı mümkün, 90 geçe mümkün. Bu hareketlanış tezligi mavzusida shahar tashqarisida har bitta transportga alohida tezlik belgilab qo'ygan. Ana o'sha yerda shaharlar aro qatnagan avtobus haydovchisi yuqori tezligi 90 gacha chiqarishi mumkin deb qo'ygan. Bu yerda 80 ni oshirishi mumkin bo'lsa, 90 gacha mumkin bo'lgani uchun ruxsat beriladi degan variantimiz to'g'ri javob bo'ladi. 7-chi savolga qaraymiz. Bu joyda to'xtashga ruxsat etiladimi deyapti. Sariq sidriqa chiziq chizib qo'ygan joyda to'xtatdi shaxsiy avtomobil. Siz shaxsiy avtomobilingizda sariq chiziq chizib qo'ygan joyda to'xtashingiz umuman mumkin emas. Bu joyda yo'nalishli trassalar to'xtashi mumkin. Yoki litsenziyasi bo'lgan taksilar odam chiqarib tushirmoqchi bo'lsa, yoki yuk ortib yuk tushirmoqchi bo'lsa ruxsat beriladi. Shaxsiy avtomobillarga mumkin emas, taqiqlanadi. Demak, bu sariq chizig'imiz to'xtash taqiqlangan joyni bildiradi. Ana shuning uchun taqiqlanadi degan variantimiz mumkin bo'lsa, taqiqlanadi degan variantimiz shuning uchun to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi, aholi yashaydigan joylardan tashqarida transport vositalarini uzoq to'xtab turish, dam olish, tunash va hokazolarga qayerda ruxsat beriladi? Ya'ni, oddiy tushuntiraman. Shahardan tashqari chiqdingiz, uzoq yo'lga qatnayapsiz, kechushda dam olish kerak. Dam olish uchun qatta mumkin deyapsiz. Qoidalarda to'xtash, to'xtab turish mavzusida ko'rsatib qo'yilgan. Uzoq vaqt tunab qolmoqchi bo'lsangiz, dam olmoqchi bo'lsangiz, qorong'i tunab qolmoqchi bo'lsangiz, yo'l yoqasiga avtomobilni olib chiqib qo'yish mumkin emas. Maxsus dam olish joylarida bo'lsa mumkin, parkovkalarda. Unaqa joyda bo'lmasa, avtomobilni yo'ldan tashqariga chiqarib tashlash kerak. Ana shuni qidiramiz endi. Ikkinchisi ko'rsatib qo'yibdi. To'xtab turish maydonchalarida, shunaqa joyda bo'lsa maxsus, parkovkalarda yoki oddiy. Yoki avtomobil unaqa joyda bo'lmasa, yo'ldan tashqariga yo'l yoqasi bo'lsa, yo'l yoqasidan ham keyingi tashqari qismiga, o'sha dalani maydoni, ana shu yerga qop chiqib qo'yish kerak. Chunki qorong'ida yo'l yoqasi ham yo'lni xavfli qismlarga aylanadi. Demak, yo'ldan tashqarida tunab qolish mumkin, agar maxsus joyda bo'lmasa. Ikkinchi variantimiz shuning uchun to'g'ri javob bo'ladi. Keyingi savolga qaraymiz. Shatakka olish qanday hollarda taqiqlanadi? Shatakka olish qachon mumkin emas? Shatakka olish mumkin emas bo'lgan holatlar ko'p, shuning uchun variantni o'qiymiz. Yaxmalakda qattiq qulagishda mumkin. Yaxmalakda egiluvchanda mumkin emas. Yon kajavali mototsikllarda mumkin. Yon kajavali bo'lsa mumkin. Endi to'g'ri kelayotgani yaxmalakda egiluvchanda taqiqlandi. Ya'ni egiluvchan qulagich va arqon tros. Yaxmalak bo'ldi, sirpanchi bo'ldi, arqon trosda bitta mashinani tortib ketsangiz, to'rimiz bosgan payt orqadan kelib urishi, sirpanib ketsangiz, tortib ketish xavfi yo'q. Ana shuning uchun taqiqlandi, qoidasi yozib qo'yilgan. Yaxmalak bo'lgan paytda egiluvchan arqon trosda mumkin emas. Demak, ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. 10-chi savolga ham keldik. Ushbu yotiq chiziqlardan qaysi biri belgilangan yo'nalishdagi transport vositalari uchun to'xtashga ruxsat beradi? Qaysi birida yo'nalishli transport vositasi to'xtashi mumkin deyiladi? Birinchisi 10 daqiqagacha turishi mumkin. 10 daqiqadan ko'p turish, ya'ni to'xtab turish mumkin emas deydigan chiziq bu. Keyingisi bekat maydonchasini bildiradigan chiziq. Undan keyingisi to'xtash taqiqlangan joyni bildiradigan chiziq. Uchala sariq chiziqda ham yo'nalishli transportlarga to'xtashga ruxsat beriladi. Uchalasi ham mumkin. Shaxsiy avtomobilda bo'lsangiz, A bilan B da mumkin, odam chiqarib turish uchun. V sida umuman mumkin emas shaxsiy avtomobilda. Yo'nalishli transport A da ham, B da ham, V da ham to'xtashiga ruxsat berilar ekan. Demak, A, B va V 4-chi variantimiz shuning uchun to'g'ri javob bo'ladi. Mana sizlar bilan 56-biletni ham 10 ta savolni ketma-ketlik bo'yicha ko'rib chiqdik.